Urganch shahrida 2 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Rayhon bozori. Telefon 93 kodi bilan 288 57 30. Urganch shahrida muyulishda joylashgan 800 kvadrat metr joy o'rni to'laligicha yoki 400 kvadrat metrdan zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Uzgaz Oil orqa tomoni. Telefon 90 kodi bilan 579 07 04. БК конденсатор, электроника видео 1988-1992 yilgacha Rossiyada ishlab chiqarilgan eski kompyuterlar, eski приборlar, vibrator, elektromotor, reduktor, katta hajmdagi muzlatgich radiatorlarni, eski kislorod balonlarini va fliagalarni sotib olamiz. Telefon 97 kod bilan 510-06-06. Urganch shahridagi non sexiga malakali yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Ish vaqti soat 6:00 dan 18:00 gacha. Ishchilar uchun mehnat shartnomasi ham yuritiladi. Mo'ljal gastronom. Telefonlar 99 kodi bilan 527 83 55, 93 kodi bilan 289 89 82. Visgrad IDS mas'uliyati cheklangan jamiyati tashqi migratsiya agentliklari bilan hamkorlikda fuqarolarni xalqaro shartnomalar asosida dunyoning 40 dan ortiq mamlakatlariga ishga yuborishni ma'lum qiladi. Jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Norvegiya, Kanada, Yevropa ittifoqidagi bir qator davlatlar, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Yaponiya va Janubiy Koreya respublikalariga ishga taklif qiladi. Mehnat shartnomasi 1 yildan 5 yilgacha. Oylik maoshlar 1000 AQSh dollaridan 6000 AQSh dollarigacha. Mehnat shartnomasi uchun oldindan to'lovlar yo'q. Ishga boruvchi fuqarolar uchun til o'rganish kurslari bepul. Manzil Urganch savdo uyining 2-qavati. Telefonlar 95 kodi bilan 602 33 44, 93 kodi bilan 866 99 99. Urganch tumanida qurilishi tugallanmagan 2 yarim plan hovli joylar sotiladi. Telefon 99 kodi bilan 310 25 21. Visgrad IDS mas'uliyati cheklangan jamiyat xususiy bandlik agentliklari bilan hamkorlikda abituriyentlarni Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston va Janubiy Koreya davlatlaridagi universitetlarda bakalavr hamda magistratura bosqichlariga o'qishga taklif qiladi. Ushbu oliygohlar xalqaro top 1000talik ro'yxatiga kiritilganligi sababli oliygoh diplomlarini nostrifikatsiya qilish talab etilmaydi. Siz uchun yana bitta qulay tomoni shundaki, onlayn, ya'ni masofaviy o'qish imkoniyati ham mavjud. Barcha chiqimlar uchun to'lovlar 4 million so'mdan boshlanadi. Urganch savdo uyining 2-qavati. Telefonlar 95 kodi bilan 602 33 44, 93 kodi bilan 866 99 99. Исомиддинов Абдурахим Камиловичга тегишли хайдовчилик гуохномаси, тех паспорта ва ишонч коғозлари йўқолган. Топганлар мукофотланади. Телефонлар 93 коди билан 706 1078, 94 коди билан 432 2006. Asia Lux Travel kompaniyasi Istanbul va Dubai shaharlariga sayyohlik xizmatlarini hamda arzon narxlarda aviachiptalarni taqdim etadi. Telefonlar 97 kodi bilan 221 3006, 90 kodi bilan 438 4051.
Yangiariq tumani degan qishlog'ida 800 kvadrat metr hovli joy sotiladi. Narxi 220 million so'm. Telefon 93 kodi bilan 743 47 73. Urganch tuman markazida barcha qulayliklarga ega Yevropacha ta'mirlangan yarim plan hovli joy sotiladi. Mo'ljal 1-son umumta'lim maktabi. Telefon 97 kodi bilan 792 90 70. Urgan shahrida ofis, do'koni va ishlab chiqarishga mo'ljallangan barcha qulayliklarga ega 2 qavatli bino sotiladi. Telefon 91 kodi bilan 420 30 30.